То, что происходит сейчас, наступление на жилищные права граждан, массовый, приобретаемый, массовый характер. Hozirda biz fuqarolarning uy joyga egalik huquqlarining ommaviy ravishda poymol etilishi va bu bilan bog'liq keng miqyosdagi korrupsiyaga guvoh bo'layapmiz. Hokimlar va quruvchilarning o'zaro til biriktirish natijasida yuz berayotgan bu qonunsizliklar misli ko'rilmagan bir voqelikdir. Bunaqasi hatto Karimov davrida ham kuzatilmagan. Karimov tuzumi o'zining repressivligi bilan ajralib turardi. Davlat hamma narsani qattiq nazorat qilgan. Fuqarolar va biznesga erkinlik bermagan. Hozirda tuzum yumshadi, odamlar ko'proq erkinlikni his qila boshladilar. Ammo shu bilan birga bu erkinlik manzarasida fuqarolarning uy-joy huquqiga avvallari ko'rilmagan darajada tajovuzlarni ko'ryapmiz. Quruvchilar hokimlar bilan til biriktirib, odamlarning uylarini buzmoqda, yerlarini olib qo'yayapti. Maqsad ularning o'rnida yangi uylarni qurib, qimmatroq narxlarda sotish. Bu O'zbekiston uchun nisbatan yangi ko'rinish va mening nazarimda buning 3 ta sababi bor. Birinchisi, hokimlarning o'zboshimchaligi. Karimov davrida o'ziga xos tiyib turish mexanizmi bor edi. Bir tomondan, hokimlar joylardagi ichki ishlar va prokuratura idoralarini o'ziga bo'ysundirgandi, xuddi hozirgidek, ammo ikkinchi tarafda xavfsizlik xizmatlari bor edi. Garchi bu tuzilmalarning hammasi ham korrupsiyalashgan bo'lsa-da, bir-biridan nisbatan mustaqil edi va o'zaro bir-birini nazorat qilib turardi. Xususan xavfsizlik xizmatlari hokimni nazorat qilgan. Ammo Mirziyoyev o'zi ham hokimlardan chiqqani uchunmi, hokimlar timsolida o'zining ijtimoiy bazasini ko'rayapti. Shuning uchun ham xavfsizlik xizmatlarini siqishtirib, hokimlarning vakolat doiralarini kengaytirdi. Ammo natijada biz nimani ko'rayapmiz? Hokimlarning o'zboshimchaligini. Chunki oldingi tiyib turish mexanizmi endi yo'q. Endilikda yangi tiyib turish mexanizmini yaratish uchun sud hokimiyatining mustaqilligini ta'minlash kerak bo'ladi. Prokuraturani ham mahalliy hokimiyatlarning nazoratdan chiqarish kerak. Agar bu yangi tizim yo'lga qo'yilsa, fuqarolarning huquqlari ham bir qadar ta'minlanadi. Ikkinchi sabab, islohotlarga qaramasdan mamlakatda hozircha katta iqtisodiy yutuqlar ko'zga ko'rinmaydi. Investitsiyalar oqib kelayotgani yo'q. Mirziyoyev 3 yildan buyon hokimiyatda va tabiiyki, xalqqa qandaydir iqtisodiy yutuqlarni ko'rsatishni va shu yo'l bilan prezident sifatida o'zining mavqeyini mustahkamlashni xohlaydi. Shunday sharoitda iqtisodga turtki bo'ladigan qandaydir vositalarni ishga solish kerak. SSSR qulashi arafasida odamlarning uy-joylari yoppasiga xususiylashtirilgan, boshqacha aytganda tekinga qolgan edi. Shu sababmi uy-joy bozori rivojlanmadi. Aholi orasida keyingi yosh avlodni hisobga olmaganda uy-joyga talab unchalik o'sgani yo'q. Aftidan hozirda sovet davridan qolgan ana shu ijtimoiy shartnomani buzish harakati mavjud. Ya'ni odamlarni issiq uylardan chiqarib, yangi uylarni sotib olishga majburlash, uy-joyga talabni kuchaytirish, bozorni jonlantirish, toki aholi o'z qo'lida to'planib qolgan pullarni sarflasin. Bir tomondan bu qandaydir iqtisodiy harakat, jonlanish, ishlab chiqarish zanjirini paydo qiladigan narsa, ammo ikkinchi tarafdan bu fuqarolarning huquqlarini poymol etish, ularning manfaatlariga zarar berish hisobiga bo'layapti. Odamlarning huquqlari buzilmoqda. Bu esa jamiyatda juda kuchli norozilik kayfiyatini paydo qilmoqda. Odamlarning ko'zida prezidentning obro'siga putur yetayapti. Va nihoyat uchinchi sabab nazarimda Mirziyoyev Ostona, Dubay va boshqa zamonaviy shaharlarning kuchli ta'siri ostida qolgan. U bizning shaharlarimiz ham shunday chiroyli va zamonaviy bo'lishini xohlaydi. Ammo bunga qanday erishish borasida aniq dasturlama yo'q. Ya'ni qanday qilsa fuqarolarning huquqlari buzilmaydi? Qanday qilsa mulk daxlsizligini ta'minlash mumkin? Hozircha bu kabi yondashuvni ko'rmayapmiz. И это создает очень сильное такое недовольство в обществе, и на фоне этого популярность президента падает.